Lady roza guli degan olmasi mana Pushtxonim ham deyiladi. Bu bir tup, yarim tup reklama qilganimiz yo'q. Mana oxirigacha terish jarayonlari ham bo'lyapti. Mana holatlari 2 yoshligi. Mana 2 yoshliklari. Mana shunday qilib ko'chatlari bog' bor, bog' qilinadi. Mana katta bog', o'zimiz ham Semerenka 5 yulduzlarni buzib, mana shu holatda qilib kelyapmiz. Kimga shu olmadan kerak bo'lsa, bor, ko'chatlari o'zimizda tayyorlab qo'yganmiz. Mana 5 yulduz bilan Semerenka yemay qo'yasizlar. Shu bog'dan qilsalaring 5 yulduz bilan Semerenka yeyilmaydi. O'ta ham mazasi dahshat. Bu bitta ikkita tupni reklama qilganimiz yo'q. Mana katta bog'. Teriyapmiz o'zimiz ham. Sovuq tushib qoldi. Mana bugun 5-mi 6-noyabr. Ponni katta bog' mana. Hammasidan mana shu padvoy olmamiz. Hosildorligi yaxshi. Lady roza guli degan olmasi mana Pushtxonim ham deyiladi. Bu bir tup, yarim tup reklama qilganimiz yo'q. Mana oxirigacha terish jarayonlari ham bo'lyapti. Mana holatlari 2 yoshligi. Mana 2 yoshliklari. Mana shunday qilib ko'chatlari bog' bor, bog' qilinadi. Mana katta bog', o'zimiz ham Semerenka 5 yulduzlarni buzib, mana shu holatda qilib kelyapmiz. Kimga shu olmadan kerak bo'lsa, bor, ko'chatlari o'zimizda tayyorlab qo'yganmiz. Mana 5 yulduz bilan Semerenka yemay qo'yasizlar. Shu bog'dan qilsalaring 5 yulduz bilan Semerenka yeyilmaydi. O'ta ham mazasi dahshat. Bu bitta ikkita tupni reklama qilganimiz yo'q. Mana katta bog'. Teriyapmiz o'zimiz ham. Sovuq tushib qoldi. Mana bugun 5-mi 6-noyabr. Ponni katta bog' mana. Hammasidan mana shu padvoy olmamiz. Hosildorligi yaxshi.